Alaykum. Chorva ishqibozlari, akalar. 7 dona qo'chqorimiz bor. Xudo xohlasa, yeb ichish, sog'liqlari joyida. Xudo xohlasa, 8-9 oylik. Bo'ylari oldi 80, pasti 75 плюс. Mana shu ikkitasi 75 плюс, qolgani 80 dan. Xudo xohlasa, vodiy bo'ylab доставка sini qilib beramiz, xudo xohlasa. Boyagi kesilishgan holda. Narxlari 5 million 200 mingdan xayri bor. Telefon qilaverasizlar, nomerlarni описание ga yozib qo'yamiz. 24 soat qo'llanadi. Joylarimiz bu yog'i Namangan tumandan kelish, bu yog'i Mingbuloqdan kelish. Mingbuloq Jomashudan kelish. Nomerlar aloqaga chiqaverasizlar.